ayol. Matonati toshdan qattiq bo'lsa-da, ko'ngli kapalakdek nozik. Avvallari qiz bolaning o'qishi yoki ishlashi uchun katta to'siqlar. Hayotda o'z o'rniga ega shaxs bo'lishida kuchlar bo'lgani rost. Bu esa qizlarimizning hayotga nisbatan qo'rquvi va umidsizliklarini bora-bora oshirgan. Bugun jamiyatda xotin-qizlar huquqlarining poymol bo'lishini himoyalash masalalari alohida mavzuga aylangan. Bizning ham bu galgi munosabatimiz ayollarga nisbatan zo'ravonlik va ta'ziqlar haqida. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taolo insonni o'z yaratgan mahluqotlarning ichida eng mukarram qilib yaratgan. Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'ud billahi minash shaytonir rojim. Va laqad karramna bani adam. Biz dedi Alloh taolo odam bolalarini ikrom qildik, mukarram qilib yaratdik. Xuddi insonni tanasidagi a'zolaridagi boshni o'rni qandoq bo'lsa, boshqa mahluqotlar ichida insonni qadri shunaqa baland bo'ladi. Alloh taolo insonni yer yuzida o'ziga o'rin bosar qilib yaratish bilan birga inson uchun barcha narsani xizmatga soldi. Yeru osmonni yaratdi va insonlarni yerda o'zaro hamjihat, ahl-inoq bo'lib yashashlikka chaqirib marhamat qildi. Ya ayyuhannos, ey insonlar, biz sizlarni bitta ota, bitta onadan yaratdik. Va sizlarni biz turlik millat, elat, qabilalarga bo'ldik. Toyinki bir-birlaringizni taninglar, bilib qo'yinglar, Alloh nazdi eng hurmatga loyiqlaringiz, taqvodorlaringiz dedi. Va insonni shani, qadr-qimmati baland qilib ko'tarildi. Shariat islomiyada insonni joni, moli, shani juda ham ulug' hisoblanadi. Insonni demak qoniga, joniga, moliga, shaniga daxil qilib bo'lmaydi. Yana shu bilan birga payg'ambarimiz alayhi salot va salom biz ummatlarni umuman insonlar bilan hamjihat bo'lib yashashlikka aytadilarki, sizlar go'yonki bir ota-onadan tug'ilgan aka-ukadek bo'linglar. Bir-birlaringizga tig' ko'taradigan bo'minglar deganlar. Va yana Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bizlarni doim yaxshilikka hamkor bo'lishlikka targ'ib qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ta'awanu alal birri vattaqva. Ey bandalar, bir-birlaringizni taqvoga, yaxshilikka hamkor bo'linglar. Ammo dushmanchilik va gunohlarga emas deb aytadi. Shundan kelib chiqadiki, insonlar qaysi din vakili, qaysi millat kishisi bo'lishdan qat'iy nazar, insonlar demak bir ota, bir onani farzandi ekanligini unutmasliklari kerak. Ayol kishi Alloh taoloning mo'jizasi. Havo onamizni Alloh taolo shu Odam alayhissalot va salomning qovurg'alaridan yaratgan ekan. Alloh taolo Odam alayhissalom tuproqdan yaratdi. Havo onamizni ham tuproqdan yaratsa nima qilardi? Bo'lardi-ku desa to'g'ri, lekin ulamolarimiz aytadilarki, bu yerda bir hikmat bor. Nima desa, erkak kishi ayol kishini meni bir a'zoyim deb uni ehtiyot qilsin uchun Alloh taolo uni qovurg'asidan yaratdi. Chunki inson o'zini tana a'zosini ehtiyot qiladi-ku. Demak, shuni his qilsin deb turib, Havo onamizni u Odam alayhissalot va salomning qovurg'asidan yaratdi. Ayol kishi deganda albatta onalarimiz ko'z oldimizga keladi. Onalarni oftobga o'xshatamiz. Oftob butun olamni yoritibgina qolmasdan taft beradi. Va shu bilan birga narsalarni yerdan unib o'sib chiqishlikka va mevalarni rang olishligi, tam shirin bo'lishlikka ta'sir bor. Ona demak butun olamni shunaqa ko'karib, yashnab yashashligini xohlaydigan zot bo'ladi. Shuning uchun onalar nihoyatda ehtiromga, hurmatga loyiq zotlar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam bekorga jannat onalar oyog'i ostida demadilar. Keyingi paytlarda men kattaman yoki kichikman deya bir murosali bahsdan chekinish yoki kimningdir ko'ngliga ozor yetkazishdan ham qo'rqmay qolgan insonlarni oramizda uchratib turibmiz. Ayniqsa, ojizlarning kuchsizligidan foydalanib, turli xildagi qabih ishlarni qilayotgan kimsalarning uchrayotgani ham afsuski haqiqat. Esimda 17-18 yoshlarim, yoshlik davrlarim. Orzularim juda ko'p edi.
o'qishga kirib o'qimoqchi edim. Yaxshi mutaxassis bo'lmoqchi edim. Lekin men o'ylagan orzularim, havas qilgan niyatlarimga yeta olmadim. Dadamni oilada bir so'zligi, akamni ham qattiq qo'lligi sababli akam ikkisi kelishib meni akamni o'rtog'iga turmushga bermoqchiligini maktabni bitirishim bilanla eshitdim. Bu gaplarni eshitgandan so'ng men birdaniga shokka tushib qoldim. Hali yoshman-ku. Turmushga tayyormasman. Men o'qishim kerak, orzularim bor meni. Axir men maktabni yaxshi baholarga bitirdim. Bu o'ylagan orzularim hammasi sarobga aylandi. Oilada ham mana aytgani bo'lgan singari, bizni oilada ham dadam bilan akamni aytgani albatta bo'lardi. Onam bechora bo'lsa hech narsa deya olmasdi. Onamni ham xuddi meni singari 17-18 yoshida turmushga bergan ekanlar. Keyin o'ylab qarasam, bu meni taqdirim shunday bo'lsa kerak. Ha, mayli. Hozir o'qiy olmasam, kelajakda turmushga chiqsam, turmushim davomida turmushim yaxshi bo'lsa, qaynonam, qaynotam, turmush o'rtog'im meni birgalikda agar o'ylagan niyatlarimga, orzularimga yetkazar deb o'ylab ham qoldim. Bu o'ylashlarim ham aslida sarob ekan. Oradan vaqtlar o'tdi, turmush qurdim. 40 yil ichida juda yaxshi yashadim. Nolimayman. Yaxshi o'tgan kunlarim ham bo'ldi. 40 yildan keyin qaynonamning qarashlari menga o'zgarib boshladi. Balkim bunga men o'zim sababchidirman. Balkim taqdir yo'llarim. Yana bilmadim. Kiyovim ham hamma qatori o'z ota-onasini gapiga quloq sola boshladi. Sekin-sekin menga bo'lgan munosabatlari o'zgara boshladi. Yangi yil bayramida, qaysidir bayramda qandaydir bir narsani noto'g'ri bajardimmi bilmadim. Kamsitishlar uji bora-bora kaltakka aylandi. O'shanda birinchi marta turmush o'rtog'imdan kaltak yedim. Uyga borsam, uyda ham sig'madim. Kelin, akam, dadam, oyim bechora nima qilsin? Oyim hech narsa qila olmasdi. Uyimga ham bormay qo'ydim. Uyga borsam ham uyda ham kamsitilardim. Yillar o'tdi. Yillar o'tib mana farzandli bo'ldim. Birinchi farzandim qiz farzandi tug'ildi. Avvaliga o'g'il tug'mading deb azgina xo'rlashdi, boshqa qildi. Mayli bu kunlar ham o'tdi. Lekin o'zbekchilikda beshik to'yi haqiqa degan gaplar bo'lgani singari onamlar menga yaxshi mazar berib, yaxshi beshik to'yi qilish bera olmaganligi sababli juda qattiq ta'ziqqa uchradim. Erim meni shunaqangi do'p bosladiki, o'zimni ham kuchim yetmas edi. Hattoki qaynonam, qaynotamni ta'ziqlariga ham uchradim. Lekin shu ta'ziqda erim shunaqangi urganidan men o'zimni bilmasdan komaga tushib qoldim. Shu darajada bo'ldiki, hali hanuzgacha bu narsa yodimdan chiqmaydi. Stressga uchraganmanki, hamma narsa men uchun qo'rqinchli tuyuladi. Hozir oldinga intilay deyman, lekin qo'rqaman bir qadam tashlagani. Qo'rqaman. Jamiyatda men hozir hech kimga aylanib qolgan insonga o'xshayman. Bizni oilada har kuni urush janjalidi. Chidadim, sabr qildim, sababi o'z ota-onamnikiga ham bora olmasdim. U yerga borsam ham sig'mas edim. Mayli deb
Ayol kişinin kız bolanın takdiri şu ekende. Sabır kılaman deyip sabır kıldım, küttüm. Lekin Allah'a şükür. Şu turmuşga çıkan, gelin bulup düşken havlumuzda konu koşunlar boreken, mahalle koy boreken, beni yalnız koymadı. Bir gün uyumuzda juda katta janjal bo'ldi. Bu janjalning oqibatida hamma profilaktika inspektori, mahalla nuroniysi shu janjal ustiga kirib qolishdi. Holatlar o'rganildi, boshqa qilindi. Aybni menga to'ngashdi. Ayb hamma aybni mendan ko'rishdi. Qaynoq-qaynotam. Lekin mahalla ko'y onu qo'shnilar bunga qarab turishmadi. Sababi meni qandayligimni mahalla ko'y ko'rdi, bildi. Har qanday holatda ham sabr qilganimni eshitdi. Ular o'zlari tirik guvoh edi. Hattoki o'zlari ko'rib eshitib tursa ham bu oilaga aralashishga qo'rqishar degan ular ham. Shu so'zlarni mana mahalla nuroniylari kirib nima qilganda aytishdi. O'zlari kirib aralashgani ey urushma, nima qilasan, bu ham birovni farzandi deyishga qo'rqardi ekan qo'ni qo'shnilar ham. Lekin haqiqat bor ekan, Allohga shukr, himoya ordeni berildi. Turmushimdan ajradim. Bu oilani qayta tiklashni ilojisi qolmadi. Menga mahalla ko'y tomonidan imtiyozli kredit qilib uy ham ajratildi. Hozirda tikuv sexida ish faoliyatimni olib boryapman. Agarda shu taqdir meni peshonamga yozilgan bo'lganda ham men shu davrda yosh davrimda o'qigan bo'lib, oliy ma'lumotli diplomi qo'limda bo'lganida men hozirda bunday zo'ravonlikka uchragan taqdirimda ham o'z yo'limni topib ketgan bo'lardim. Lekin shunda ham Allohga shukr qilaman. Bunday qo'rqinchli zo'ravonliklardan, bunday qo'rqinchli hayotdan meni olib chiqib ketgan mahallamizga, qo'ni-qo'shnilarga, hamma xalqimga o'zim uchun yurakdan minnatdorchiligimni bildiraman. To'g'ri, hozirda men ishimni topdim, joyimni topdim. Hayotimni tikkaladim. Asta-sekinlik bilan. Lekin nima demoqchiman? Bularning ortida insonning eng katta boyligi o'z sog'ligimni yo'qotdim. Achinarli. To'g'rimi? Bu ayol o'rnida sizning qizingiz, singlingiz yoki opangiz ham bo'lishi mumkin edi. To'g'ri, taqdir yaratgan tomonidan berilgan in'om va inson peshonasiga yozgani bo'ladi-da. Va yana o'zi ham sababchidir balki shunday munosabatlarga deya aytilayotgan fikrlar ham bo'lishi mumkin orangizda. Biroq qaysi ayol baxtsiz bo'lishni, oilasining dars ketishini istaydi? Menimcha hech kim. Andijon viloyati hududida hozirda yashab kelayotgan ayol qizlarning soni 1,598,000 nafarni tashkil etadi. Ichki ishlar organlari profilaktika inspektorlari tomonidan 2022 yil davomida ularning 3,479 nafariga himoya orderi berilgan. 2022 yil davomida Andijon viloyati hududida yashovchi jami 3479 nafar xotin-qizlarga himoya orderlari taqdim etilgan. Himoya orderini berish uchun asos tayziq va zo'ravonlikdan jabrlanganlarning murojaat qilishi bo'yicha 1462 nafar, jismoniy va yuridik shaxslarning xabarlari orqali 61 nafar, tayziq va zo'ravonlikni vakolatli organlar va tashkilot xodimlari orqali aniqlash holatlari 1906 nafar. Davlat organlaridan va boshqa tashkilotlardan kelib tushgan materiallar bo'yicha 50 nafar xotin-qizlarimizga himoya orderlari taqdim etilgan. Himoya orderi kimlarga beriladi? Demak, bu xotin-qizga turmush o'rtog'idan himoya qilish uchun. Demak, bu raqam 2192 nafarni tashkil etadi. Kelinidan himoya uchun qaynonaga bu 83 nafarni tashkil etadi.
kelinga qaynonadan himoya qilish uchun berilgan himoya orderlari olgan shaxslar 148 nafarni tashkil etadi. Endi tayziq va zo'ravonlik sodir etilgan joy masalasida e'tiborni qaratadigan bo'lsak, demak 3149 nafar xotin-qizga berilgan himoya orderlari bo'yicha, demak oilada tayziq va zo'ravonlik sodir etilgan. 243 nafar xotin-qizlarga berilgan himoya orderlari bo'yicha tayziq va zo'ravonlik sodir etish holatlari ko'chalarda, jamoat joylarida 38 nafar, ish joylarida esa 40 nafar, ta'lim muassasalarida 9 nafar xotin-qizlarga himoya orderlari taqdim etilgan. Tayziq va zo'ravonlik turlari masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, demak, mana shu tayziq va zo'ravonlikka uchragan xotin-qizlarga nisbatan 750 nafariga jismoniy zo'ravonlik, 2378 nafariga ruhiy zo'ravonlik, 347 nafariga tayziq, 4 nafariga esa iqtisodiy zo'ravonlik sodir etilgan. Himoya orderi berish natijasida 1,837 ta oilalar yarashtirildi. 1,464 ta oilalar nizolari bartaraf etildi. 147 ta oilalarga esa yarashish uchun muddatlar berildi. Biz 11 ta hamkor tashkilotlar bilan birgalikda xotin-qizlar tomonidan sodir etilayotgan ma'muriy huquqbuzarlik va jinoyatlarni oldini olish, tayziq va zo'ravonlikka barham berish to'g'risidagi qo'shma qarorni tasdiqlaganmiz. Biz o'ylaymizki, mana shu qo'shma qarorning ijrosi hamkor tashkilotlar tomonidan to'laqonli bajarilgan taqdirda Andijon viloyati hududida tayziq va zo'ravonlikka uchragan xotin-qizlarning soni keskin kamayadi degan umiddaman. Mazkur himoya orderlari yana takroriy tarzda 84 nafar jabrlanuvchiga berilgan. Uning cheklovlarini buzganlardan 185 nafari ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Bu raqamlar 2022 yilda kelib tushgan arizalar yoki o'rganish ishlari davomida aniqlangan holatlarning soni xolos. Biroq tahqirlanishda tazyiq ostida hali hamon yashayotgan xotin-qizlarimizning soni kishini dahshatga solishi mumkin. Ishonavering. Inson shaxsiyati va huquqlarini paymol etishga esa hech birimizning haqqimiz yo'q. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 18-moddasiga asosan O'zbekiston Respublikasida barcha fuqarolar tili, dini, ijtimoiy kelib chiqishi, diniy e'tiqodidan qat'iy nazar bir xil huquq va majburiyatga egadirlar. Barcha fuqarolar konstitutsiya va qonunlarga rioya qilishi, ularni hurmat qilishi shart. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 46-moddasiga asosan xotin-qizlar va erkaklar bir xil huquqqa ega, ya'ni tengdirlar. Endi bundan kelib chiqib nima demoqchiman? Avvalo har bir shaxs qonunda konstitutsiyani hurmat qilishi, unga rioya etishi, o'ziga yuklatilgan konstitutsiya va qonundagi belgilangan burchlarni bajarishi va boshqa shaxslarni huquq va erkinliklarini hurmat qilishga, qonunga rioya etishga majbur. Hozirgi kunda jamiyatimizda boshqa shaxslarning huquqlari va erkinliklariga daxl qilish, ularni sog'ligi va hayotiga, xavfsizligiga ziyon yetkazish holatlari ham afsuski tez-tez takrorlanib turibdi. Ayniqsa xotin-qizlar va bolalarga nisbatan ishlatilayotgan zo'ravonlik hamda jinsiy tajovuzlar bu jamiyatimizdagi juda yomon illat hisoblanadi. Shu sababli men o'z o'rnida fuqarolarimizni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining qator moddalarida bu kabi jinoyatlarni sodir etganligi uchun qonunchilikda jinoiy javobgarlik belgilanganligini, ya'ni zo'rlik ishlatib, qo'rqitish va boshqa usullarda boshqa shaxslarning erkinliklari va huquqlariga tajovuz qilish jinoiy javobgarlikka sabab bo'lishini eslatib o'tmoqchiman. Fuqarolarimiz oilada ham, jamiyatda ham bir xil huquq va majburiyatlarga ega, ya'ni xotin-qizlar va erkaklar O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga asosan tengdirlar, bir xil huquq va majburiyatlarga ega.
Hatta ki o eri bo'ladimi, otasi bo'ladimi, aka-ukasi bo'ladimi, ayollarni, bolalarni qo'rqitishga, zo'rlik ishlatishga yoki ularning huquqini poymol qilishga hech kimning haqqi yo'q. Er bo'lib turib o'zini xotinini ojiz holatda urish, do'pposlash yoki unga tan jarohati yetkazish ham mumkin emas. Bu albatta O'zbekiston Respublikasi jinoyat qonunchiligiga asosan javobgarlik muqarrar belgilangan. Farzand tarbiyasi eng mas'uliyatli vazifalardan biri hisoblanadi. Lekin farzandlarda orasida qiz bolani tarbiyasi bilan shug'ullanish ham otaga ham onaga jiddiy mas'uliyat yuklaydi. Chunki qizni tarbiyasi bilan shug'ullanish bu ota-onadan muntazam ravishda uni nazorat qilish, ta'lim tarbiyasi bilan shug'ullanishni talab etadi. Shuning uchun men ota-onalarga murojaat qilmoqchi edimki, farzand tarbiyasiga hech qachon befarq bo'lmang. Uni kimlar bilan do'st tutinayotganligi, kimlar bilan muloqotda bo'layotganligi, telefon orqali internetning qaysi ijtimoiy tarmoqlariga kirib, qaysi ma'lumotlarga ega bo'layotganligi to'g'risida, uni o'qishga qachon borib, qachon kelayotganligi, dars mashg'ulotlarini o'zlashtirayotganligi yoki o'zlashtirmayotganligi, yoki darsdan qochib yurganligi, o'qituvchi tomonidan berilgan topshiriqlarni, uyga vazifani bajarayotgan va yoki bajarmayotganligi to'g'risida siz har kuni, har soatda ma'lumotga ega bo'lishingiz zarur. Chunki mana shunday befarqlik, beparvolik oqibatida hozirgi kunda bedarak yo'qolgan voyaga yetmaganlarning soni yoki ta'zig va zo'ravonlikka uchragan voyaga yetmaganlarning soni ko'plab uchramoqda. Shuning uchun sizni farzandingiz oxir oqibatda bedarak yo'qolganlar ro'yxatida chiqmasligi yoki o'zi zo'ravonlik va ta'ziqqa uchragan voyaga yetmaganlar qatorida bo'lmasligi uchun siz bugundan farzandingizni ta'lim tarbiyasi bilan jiddiy shug'ullanmog'ingiz shart va lozimdir. Ayol erkak uchun berilgan ne'matlarning eng yaxshisi. Zero uni baxtli va rozi qilish mahramining vazifasidir. Muqaddas islom dinimizda buning talablari qanday? Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytgan ekanlar: "Xoyrukum xoyrukum li ahlihi." Sizlarning eng yaxshilaringiz o'z oila a'zolariga yaxshi bo'lganlaringiz. Men o'z oilasiga yaxshi bo'lganlarimdanman degan ekanlarki, "Innaman nisa shaqoiqir rijal." Ayollar er kishilarni misli bir bo'lagi. وَمَا أَكْرَمَهُنَّ إِلَّا كَرِيمٌ O kişilerini, yani ayollarını fakat kerim adamlar, yakşı adamlar hürmet kıladı. وَمَا أَهَنَّهُنَّ إِلَّا لَئِيمٌ Ulan horlamaydı illa paskeş adamlar horlaydı diyene geldiler. Demek ayollarını horlap, hakkını paymal kılıp, ularga tazyiq o'tkazishlikdan payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam qaytarganlar. Shu o'rinda aytib o'tamiz, ayollarimiz ham shu ayol degan nomga munosib bo'lishlar kerak. Ayollarni qadrlanadi, hurmatlanadi. Yuqorida aytib o'tdik, ona deb uni boshga ko'tariladi, jufta halola deb, opa singlimiz deb. Demak, ayollarimiz o'sha ayolliklarga xos bo'lgan sharm, hayo, iffat, nomus degan tushunchalarga, shularga e'tibor bersalar, o'zlarini mana shu sifatlarini yo'qotmasalar yaxshi bo'lardi. Ayol kishi nihoyatda bir ehtiyot qilinadi. Janoza o'qilsa, ayol kishini alohida ehtirom qilinadi. Uni begona ko'zlardan ehtiyot qilinadi. Uni kishini boshqacharoq o'raladi. Dafnda ham boshqacharoq e'tiborga beriladi. Bu ayol kishini hattoki oxirgi manziliga kuzatayotganda ham unga bo'lgan e'tibor qadr shunaqa bo'ladi. Shunday ekan, ayollarimiz o'z qadr qimmatlarini bilsalar yaxshi bo'lardi. Shariatda bir insonni o'ldirishlik, joniga qasd qilishlik go'yoki hamma odamlarni o'ldirgandek bo'ladi. Bu gunoh kabira, kechirilmas gunoh. Shuning uchun har qanday holatda ham bunday qilmaslik kerak. Keyin vaqtlarda internet bu telefon orqali er-xotinlarni urushlari o'sha bilib-bilmasdan aniqlantirmasdan bir-birlariga tuhmat qilib ajratib ketishlari yoki
er xotinni do'pposlab urushlari yoki oxiriga qadar urib shuni o'ldirishgacha borishligi bu albatta juda ham katta gunoh, kechirilmas gunohni qilgan bo'ladi, Alloh saqlasin. Shuning uchun er va xotin bir-birlarini yoshlikda uncha qadriga yetmasa ekanu, lekin hayot odamlardan eshitib qolamiz. Sal yosh o'tganda xotini o'tib qolsa, endi yetim bo'ldim deyishadi. Otasi, onasi o'tganda unchalik bilinmasa ekanu, umr yo'ldoshi o'tganda endi men yetim bo'lib qoldim degan shu afsus nadomatlarni aytadi. Demak, shunchalik hayotda turmush o'rtog'i erga yaqin bo'ladigan kishi ekan. Shunday ekan, johillikka berilmasdan, hissiyotga berilmasdan bir-birlarni er-xotin kechirib bormoq lozim. Er-xotinni Qur'oni Karimda libosga o'xshatadi. Sizlar ularga libossizlar, sizlar ularga libos. Ustibosh insonni issiq sovuqdan himoya qilib qona qolmasdan uni kamchiliklarni yashiradi. O'sha tanadagi ayib nuqsonlarni ustibosh berkitadi. Shunday ekan, er va xotin ham bir-birlarini ayib nuqsonlarini berkitmoq lozim. Keyingi vaqtda bu hammaga oshkor qiladigan bo'lib ketdi. Oilaning o'zini siri, er xotinning siri bo'ladi. Shunga rioya qilinsa yaxshi bo'ladi. Ayol nozik xilqat, oila chirog'i. Shu bois ham azal-azaldan ayol zotiga yuksak ehtirom ko'rsatib kelingan. Ulug'lanishining yana bir boisi hayot davomchisi ekanligidir. Ha, shuning uchun ham u erkakka juft qilib yaratilgan. Bugun yurtimizda ayollarni qo'llab-quvvatlash, mavqeini oshirishga qaratilgan sa'y-harakatlar negizida avvalo ayol nomini, shanini ulug'lash maqsadi mujassam. Muqaddas islom dinimizda inson bir mu'minga zig'ircha azor bersa yoki qalbini og'ritsa, bu gunoh hisoblanishi aytilgan. Agarda zo'ravonlik qilib hayotiga yakun yasasa-chi, bu og'ir gunoh. Jamiyatda ham, dinimizda ham kechirilmaydi. Qonun esa bundaylarni albatta jazolaydi.